Voy nima san deydigan joylardan-da yoki mana xalajnikni qarang, Immer brendiga tegishli 90 talik 4 teshikli hisoblanadi. Bo'yi 180 sm, chuqurligi 62 sm hisoblanadi. Общий объемda 490 litrli hisoblanadi. Rangini qaranglar, inox rangda. Modelini ham ko'rsatib o'taman. Xohlagan joylar bilan narxini solishtirsangiz bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, endi narxini oxirroqda aytaman. Xalajnikimizning kompressor invertor hisoblanadi. Motoriga 10 yil, o'ziga alohida 3 yil garantiyasi bor. Tok ekonom qilishlari A+2 yiliga bor yo'g'i 299 kW tokiz rasxod qiladi. Shundoq haybatiga akalar bor yo'g'i 38 desibel tovush chiqarishi. Ichki qismiga keladigan bo'lsa, metal cooling hisoblanadi akalar. Ichidagi sovuq havoni svet o'chib qolgan taqdirda ham 8 soatgacha bemalol ushlab tura oladi. Har bitta polkalari koloniya oynali. 100 kilogacha bo'lgan narsalarni bemalol ko'tarib tura oladi. O'zini ledlari ham bor. Akalar, morozelkalari pastda. Morozilkasining ham 3 ta tortmasi mavjud. Akalar, shundoq